Bugun yaxshi kun. Да, bugun yaxshi kun bo'libdi. Давай bu joyga borib kelaylik. Давайте qayoqqa boramiz? Dachaga borsak bo'lmaydimi? Dachaga boraylik, bolalar, qizlar, ketdik. Да, manga ma'qul, ketdi. Let's go. Да, yaxshi fikr. Ha, yetib keldik dachagayam. Zo'r ekan, a? Да, вообще zo'r ekan. Bugun mazza qilib dam olamiz. Bolalar, qizlar, ketdi. Ha, yetib keldik dachagayam mana. Bu dachada qolsang qolginam kelur ekan. Voy, bolalar, qizlar, qaranglar buni shirin asalligini, voy. Bunaqa dam olishda damni emas, o'yinni olasan. Kayf qilamiz u bolalar, qizlar. Да, zo'r ekan, a? Ey, Kira, san zo'r ne desam, udaru Kira, voy. Bo'ldi, Jamol, ketdi, uxlaymiz. Давай unda. La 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 la. Ye, Jamol, sanmi? Voy, PlayStationlarni ham o'ynab oldik. Endi uxlashimiz kerak. Ertaga erta turib yana mazza qilib dam olishimiz kerak. O'zi 2 kunga oldik. Mazza qilib o'ynash kerakmi? Давай uxlaymiz. Давайте bolalar, sizlar o'zinglarni xonanglarga boringlar. Biz ham Kira bilan o'zimizni xonamizga borib uxlaymiz. Xo'p, xonaga ham kirib oldik. Короче, men uxlayman. Kira, senga xayrli tun, yaxshi dam ol. Короче, men uxlayman. Вообще charchadim. Ertaga erta turib bolalarga ham ujin qilib berish kerak. Sizga ham xayrli tun, opa. Bo'ldi, Jamol, ketdi, uxlaymiz. Uf, o'zlaringiz qilsanglar bo'lmaydimi shuni? Yo'q, qizlar dam olmaydi. Sizlar bizga ovqat qilib berasizlar. Qiz bola turganda biza qilamizmi? Yer, qizimisan san. Bo'pti, tortishmanglar, o'zlarimiz qilib beramiz. Hazil qilyapmiz-u. Короче, men ketdim basseynga, sog' bo'lasizlar. Voy, sen kimsan? Ey, yo'qol, yo'qol, yaqinlashma. Qizlar, Jamol o'libdi, basseynga yotibdi hozir. Jamol, tur, hazil qilma, iltimos. Jamol, tur. Reti, Kira, endi nima qilamiz? A, Jamolni nima qilamiz? Buni o'ligini nima qilamiz, aytinglar? Qamalib ketamiz-u, politsiyachilar bilsa. Qizlar, короче, buni ko'mishimiz kerak. Bo'lmasa bizlarni qamab qo'yishadi. Voy, buni ota-onasi endi nima bo'ladi? Давай unda, dachani orqasiga ko'mib qo'yamiz. O'sha yerda hech kim yo'q. Ketdik.